Alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun bizda bor narsalar bilan tanishtiramiz. Undan oldin bizga obuna bo'lib qo'ying, yurakchani qizartirib qo'ying. Biz boshlaylik. Xudo xohlasa, 1,5 metrli usullarimiz, 4 metrliklarimiz, 3 metrlik. Yangi uyumlarimiz ham terilyapti. Xudo xohlasa, ichilyapti akalarimiz. Qilishyapti. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Ba'da bruslarimiz ham bor. Strapel deysizmi? Hamma yoqdan bor. Xudo xohlasa, yangi o'g'lanlarimiz ham kelgan. Ularga ham tayyor bo'lganda videosini olib chiqamiz. Xudo xohlasa, pastda nomer qoldiraman. Shu nomerga telefon qilib, narxlar bilan tanishib chiqishlari mumkin. Mana to'sinlarimiz. Brus, strapel, 2 metrligi, 3 metrli, 2 metrli brus. Xudo xohlasa, shu. Kelaverasizlar, akalar. Hamma yoqdan bor, pastda deysizmi? Hammasidan, Xudo xohlasa, bo'ladi. Salomat bo'linglar. Bizga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Sog' bo'linglar.